Uchrashuvda O'zbekiston va Italiya o'rtasidagi ko'p qirrali munosabatlarni kengaytirish, jumladan Italiya va Yevropa ittifoqining yetakchi industrial, intellektual va madaniy markazlaridan biri bo'lmoq, Lombardiya bilan amaliy hamkorlikni rivojlantirishning istiqbollari ko'rib chiqildi. Faol ishbilarmonlik aloqalari va o'zaro almashinuvlarni yo'lga qo'yish, Italiyaning kompaniya va tashkilotlari bilan savdo, investitsiyalar, sanoat texnologiyalari, qishloq xo'jaligi, sog'liqni saqlash va turizm sohalarida qo'shma dastur va loyihalarni amalga oshirish muhimligi qayd etildi. Lombardiyaning taniqli universitetlari bilan yuqori malakali, avvalo muhandislik ixtisosliklari bo'yicha mutaxassislar tayyorlash borasidagi hamkorlikka alohida e'tibor qaratildi. Oliy darajadagi ikki tomonlama tadbirlarga tayyorgarlik ko'rish doirasida mamlakatimiz va Italiyaning ushbu hududi o'rtasida o'zaro manfaatli hamkorlikni chuqurlashtirish bo'yicha yo'l xaritasini qabul qilishga kelishib olindi. Principale argomento che abbiamo discusso sia stato Avvalo O'zbekiston prezidenti bilan bo'lgan uchrashuvda mamlakatlarimiz o'rtasidagi mavjud munosabatlarni va yangi yo'nalishlarni rivojlantirish zarurligiga e'tibor qaratdik. Shu bilan birga Italiya va O'zbekiston idoralari tashkilotlari o'rtasidagi aloqalardan tashqari hududlararo, jumladan men vakillik qilayotgan Lombardiya hududi bilan hamkorlikda katta salohiyat mavjudligini qayd etdik. Ilmiy tadqiqot markazlari o'rtasida, ta'lim sohasida, fan yutuqlarini qo'llash sohasida, umuman gumanitar sohada, madaniyat sohada hamkorlik qilish borasida yakdil fikrga keldik. Shuni alohida ta'kidlashni istardimki, bugungi uchrashuvda yo'lga qo'yilgan va kelajakda yana katta natijalar berishi mumkin bo'lgan yo'nalishlarni rivojlantirish, kuchaytirish, ularning salohiyatini to'liq ro'yobga chiqarish lozimligini qayd etdik. Biznesdagi aniq loyihalarga kelsak, bular fikrimcha sanoatning turli tarmoqlari uchun uskunalar yetkazib berish, yangi bilim va texnologiyalar bilan almashish borasidagi istiqbolli loyihalardir. O'ylaymanki, O'zbekiston faqat ajoyib bahoga loyiq. Chunki u ishtirok etishi mumkin bo'lgan yo'nalishlar ko'p. Bu borada ma'lum ishlar qilinmoqda. O'zbekiston tashkilotlari, korxonalar orasidan yaxshi sheriklar topishimizga ishonaman.